Assalomu alaykum, Sports.uz sayti kuzatuvchilari, kunning eng muhim xabarlari bilan Sports 24 dasturi. Paxtakor va Nasaf jamoalari o'rtasidagi Superkubok bahsini qaysi hakam boshqarishi ma'lum bo'ldi. Habib Nurmagomedov futbolchilik faoliyatini Oston Urunovning jamoasida boshlamoqchi. Andrey Kanchelskis Oston Urunov haqida gapirdi. Yaxshiboyev jamoasi Polsha Kubogidan chiqib ketdi. PSJ hujumchisida koronavirus aniqlandi va u Barselonaga qarshi javob o'yinini o'tkazib yuboradi. Erling Haaland La Liga va APL klublaridan o'ziga yangi jamoa tanladi. Jasur Jaloliddinov Yevropaga ketmaydi. U Superliga klubi bilan shartnoma imzoladi. Xabaringiz bor, 6-mart kuni O'zbekiston Superkubogi uchrashuvi bo'lib o'tadi. Amaldagi chempion Paxtakor va vitse-chempion Nasaf klublari o'rtasidagi qiziqarli bellashuvga Samarqand shahridagi Dinamo stadioni mezbonlik qiladi. Mazkur bahsni Vadim Agishev boshchiligidagi hakamlar brigadasi boshqarib boradi. Bu haqda O'zbekiston professional futbol ligasi rasmiy sayti xabar tarqatdi. O'yin qanotlarida Ruslan Serazitdinov va Timur Gaynulin yordam berishadi. Zaxira hakami vazifasini esa Rahimbek Karimov bajaradi. Uchrashuv nazoratchisi Bobur Haydarov, komissar esa Jahongir Rahmatullayev. Eslatib o'tamiz, o'yin soat 16:00 da start oladi. Ushbu o'yinni yoritish uchun saytimiz xodimlari ham Samarqandga yo'l olishmoqda. Yengil vazn toifasida UFC chempioni Habib Nurmagomedov professional futbolchilik faoliyatini qaysi rus klubida boshlamoqchi ekani haqidagi savolga javob berdi. Menimcha Spartak, chunki bu xalq jamoasi. Otam ham Spartak safida o'ynashimni xohlagan bo'lardi, deb o'ylayman. Buning uchun kamida yarim yil futbol mashg'ulotlarida ishtirok etishim kerak. Shuningdek, 6-7 kg vazn tashlagan bo'lardim. U yerda qanday o'ynagan bo'lardim? Buni bilmayman. O'zimni super futbolchi demayman, lekin buni sinab ko'rmoqchiman. Inson asta-sekin ko'nikishi mumkin, dedi Habib. Eslatib o'tamiz, hamyurtimiz Oston Urunov ham Spartak futbolchisi hisoblanadi. Rossiyalik mutaxassis Andrey Kanchelskis YouTube kanalidagi ko'rsatuvlarining birida Rossiya Premier Ligasida harakat qilayotgan o'zbekistonlik futbolchi Oston Urunov haqida o'z fikrini bildirib o'tdi. Oston juda yaxshi yigit, mehnatkash, futbol o'ynashni biladi. U o'z jamoasini topishi kerak. Spartak uning jamoasi emas. Menimcha, o'yin uslubi jihatdan unga Dinamo yoki CSKA mos tushadi. Spartakning o'yin uslubiga mos kelmaydi. Agar Dinamoga o'tsa, ishonchim komil, u avvalgidek yuqori saviyada o'ynay oladi. Bu yigitning qobiliyati bor. Jismonan baquvvat, yaxshi yuguradi, zarbasi bor, texnikasi ham juda yaxshi. Shunchaki biz uni ko'rmayapmiz. Chunki u Spartakda o'ynamadi. Men shaxsan u bilan ishlaganman va u bilan birga ishlash menga juda yoqqan, dedi Kanchelskis. Hamyurtimiz Jasur Yaxshiboyev to'p suruvchi Varshavaning Lega klubi bugun Polsha klubiga chorak final doirasida Piast Gliwice klubini o'z uyida mehmon qildi va kutilmaganda 1-2 hisobda mag'lubiyatga uchradi. 7-chi daqiqada o'tkazib yuborilgan tezkor gol hamda bosh murabbiyning kubok pastligiga e'tibor qaratmayotgani bugungi mag'lubiyatga sabab bo'lgandir balki. Shu tariqa kubokni erta tark etgan Varshavaliklar endi bor e'tiborni Polsha Premier Ligasiga qaratadigan bo'ldi. Yaxshiboyev hamda uning jamoasiga bu yo'lda zafarlar tilab qolamiz. Paris Saint-Germain hujumchisi Moise Kean'ning koronavirusga qarshi topshirgan test natijalari musbat chiqdi. Klub rasmiy saytining xabar berishicha, test natijalari tongda ma'lum bo'lgan va shu sababli u chempionat doirasidagi Bordeaux'ga qarshi o'yinni o'tkazib yuborgan. Ma'lumotlarga qaraganda, Kean 6-mart kuni Brest'ga qarshi bo'ladigan Fransiya Kubogiga hamda 10-mart kuni Chempionlar Ligasi 1/8 final javob bahsidan o'rin olgan Barselonaga qarshi o'yinni ham o'tkazib yuboradi. 21 yoshli Moise Kean joriy mavsum PSG safida 19 ta o'yinda ishtirok etdi va o'z hisobiga 11 ta gol yozdirib qo'ygan. Erling Haaland Borussiyadan ketishi mumkin. Borussiya Dortmund hujumchisi Erling Haaland faoliyatini Real yoki Manchester Cityda davom ettirmoqchi deya xabar bermoqda mashhur Bild nashri. Futbolchiga shuningdek Manchester United, Bavariya va Chelsea klublari qiziqish bildirmoqda. Manbaga ko'ra City norvegiyalik forvardni yozda shartnomasi yakunlanadigan Sergio Agueroga, Real esa Karim Benzemaga o'rinbosar sifatida ko'rmoqda. Haaland Borussiya Yevropa Chempionlar Ligasi yo'llanmasidan quruq qolsa jamoani tark etishga qaror qilgan. Joriy mavsumda 20 yoshli hujumchi Bundesligada 18 ta o'yinda maydonga tushib, 17 ta gol urgan bo'lsa, 4 ta golga uzatma berdi. Burgutlar tarkibini yosh iqtidor egasi bilan kuchaytiradi. Yozgi transferlar davrida Bunyodkordan Moskvaning Lokomotiv klubiga ko'chib o'tgan iqtidorli yarim himoyachi Jasur Jaloliddinov faoliyatining so'nggi bir necha oylarini juda ham omadsiz o'tkazdi. Dastlab temiryo'lchilar uni qaydnomaga kiritmadi, so'ngra Tambovga ijaraga berildi. U yerda ham ishlari yurishmagan Jasur oxir-oqibat yana Toshkentga qaytdi. Yangi mavsumga tayyorgarlik jarayonida uni Bunyodkor safida shug'ullanayotgani ma'lum bo'ldi. Shundan so'ng uning tez orada Yevropa klublaridan biriga o'tishi haqida ham xabarlar tarqalgandi. Lekin so'nggi ma'lumotlarga ko'ra Jaloliddinov yangi mavsumni Andijon safida o'tkazadi.
burgutlar futbolchi bilan kelishuvga erishgan va tez orada bu haqda rasman e'lon qilinadi. Hozircha bizda shular, sog' va salomat bo'ling.